Xonanda Abdulla Qurbonov 2-iyul shanba kuni avtohalokatga uchragani ma'lum bo'ldi. Uni avtohalokatga uchraganini o'g'li Muzaffar Qurbonov tasdiqladi. Ijtimoiy tarmoqlarda bunga u mashinani mast holda boshqargani sabab bo'lgani aytilgan. Biroq Muzaffar Qurbonov bu yolg'on ekanini, otasi xizmatga ketar vaqtida mashinani urib olganini aytdi. Shuningdek, hozirda otasining sog'lig'i yaxshi ekanini ta'kidladi. Assalomu alaykum hammaga. Rahmat hamma yaqinlarim, xavrosilar, otangiz yaxshimi? Otam Allohga shukr, yaxshilar. Xizmatga ketayotganda mashinani endi falokat bo'lib uribdilar. Hali ham xalqimiz xizmatda yuribdilar. Mana men hozir Sergeliga kelyapman. Lekin kayfda ekan, unaqa ekan, bunaqa ekan deb mish-mishlar tarqatishsan, azgina Xudodan qo'rqinglar, iltimos. Biz musulmonmiz. Yaxshi ish qilyapsizlar, lekin kayfda ekan, tarqatib. Allohga shukr, mana shu xalqimiz xizmatida mana hali ham xizmatda yuribdilar otam. Men o'zim gaplashdim. Rahmat lekin hammalarga.